Erkaklar, bahorga uzun, chiroyli ko'ylaklarimizdan keldi. Standart razmerlarda, narxi 245 ming so'm. Ikki xil расцветка da olib kelganmiz. Egnimdagi qora va shunaqa алый qizil ranglarini ko'rishinglar mumkin. Belida shunaqa belbog'lari bor. Orqaga va o'tkazib olsanglar bo'ladi. Bemalol 50 gacha bo'lgan razmerga to'g'ri keladi. Narxi 245 ming so'm, razmer standart. Hamma hammalarni do'konimizda kutib qolamiz. Ertalabki soat 9 dan kechki soat 11 gacha InStyle do'koni sizlarning xizmatinglarda. Женский fasonda под фигура turadigan qizlarjon, shunaqa asal ko'ylaklarimizdan xarid qilib ketsanglar bo'ladi, qizlar. Eslatib o'taman, tez kelib xarid qilishga ulgurib olinglar, umuman qolmay qolishi mumkin. Qaranglar, uzungina turadi, belbog'lari ishlangan bo'ladi, qo'llari фонарик li fasonda, qizlar. Yaqindan sizlarga eng zo'r расцветка larni ko'rsatib o'taman. Hammaga yoqtirgan qizil расцветка lari, qizlar, belbog'ga yetib olib, oldida ishlangan, shundan orqaga o'tkazib boylab olsanglar bo'ladi. И shunaqa chiroyli бежевый расцветка lari, mayda mayda gulli qilib ishlangan, matosi yupqagina, qizlar. Bahor, yozga bemalol mazza qilib o'rangan opa singillarimiz ham kiysanglar bo'ladi. Narxi супер, qizlar, 165 ming so'mdan chiqqan. Razmerlarimiz 44 dan 56 gacha.